Emrobod avtosavdoni obunachilari, sizlarga reklama o'tib o'tadigan mashinamiz, xudo xohlasa, 2020-yilda ishlab chiqarilgan Gentra'dan bo'ladi. Gentra izlab yurgan do'stlaringizga shu videoni tashlab qo'yishni unutmaysiz. Hurmatli obunachilar, yurakchani ham qizartirib ketish esdan chiqmasin. Gentramiz 2020-yilda ishlab chiqarilgan. Mashinamiz в общем gap bo'lishi mumkin emas. Amerikankini originallaridan bosilgan. Saka diski original, 4 dana yumshoq baloni paket qo'yilgan, hurmatli obunachilar. Mashinamizda hech qanday расход yo'q. Xudo xohlasa, yana orqalarini Optra stoplar ham originallaridan taqilgan. Mashinamiz mazza, xudo xohlasa. Gentra izlab yurgan do'stlaringizga shu videoni tashlab qo'yish esdan chiqmasin, hurmatli obunachilar. Обязательно tashlab qo'yinglar Gentra olaman deb yurgan do'stlaringizga. Ana, mashinamiz 100% shumchi, hurmatli obunachilar. Full shumchi. Elde asti, usti, teyi hamma yerine shumcha bosilgan, hurmatli obunachilar. Mashina mer berib haydalgan. Xudo xohlasa, salon holatlarini e'tibor etasiz. Bu yerlar кожа lardan tikilgan, Alcantara. Yana bir narsa, полик lar zo'ri. Yana bularni e'tibor etasiz. Кожа larni, Malibu barni originali tashalgan. Ручной lari электронный, monitorlar bor, defektorlar bor, soatlar navdab turibdi. Video registrator bor, mijigar pult bor. Rul o'zgartirilgan Malibunikinda. Mashinada umuman расход yo'q, hurmatli obunachilar. Bir gap bilan aytganda, mashin mazza bo'lib turibdi, xudo xohlasa. Gentra olaman degan do'stlar, zo'r. Orqalarini Pioneer kolonkini originalidan taqilgan. Kenot Pioneer deb aytman. Alashtirib etmaysiz. Xudo xohlasa, buni bahosini keladigan bo'lsak, hurmatli obunachilar, bahosi 110 million so'm, ustunda savdosi bor. Xohlasanglar barter, xohlasanglar avtokredit, yetmagandan qarashu hammasidan bor, hurmatli obunachilar. 140 yilida краски bor, boshqa hamma yeri родной, xudo xohlasa. Bemalol ustalaringga tekshirtirib, naytib olaverasiz. 110 million so'm bankka chiqaradigan bo'lsak, где-то bir 20 25 millionlar yetmasa kerak. Shu 20 millionni bu yon bu yoni bilan полный оформление, adlaring o'tuvi hammasi shuni ichida. Yetkazgan vaqtlaringizda rozi bo'lasiz, hurmatli obunachilar. Videolarimiz yoqsa, yana bir marta aytib o'tamiz, like bosish esdan chiqmasin, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Bir kunlaringga bo'lmasa, bir kunlaringga yarab ketadi, xudo xohlasa. Mashinalarimiz ko'p, Emrobod avtosavdo, bemalol telefonlashib, bog'lanishib kelaverasiz. Ma'lumotlarni ham telefonda berib o'tamiz. Bemalol kelaveringlar, hurmatli obunachilar. Mashina Emrobod avtosavdoda turadi. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat, hurmatli obunachilar.